kunlarning birida Behzod yangi ishlagan suratini Navoiyning oldiga olib keladi. Ajoyib bog', daraxtlar, daraxtlar shoxida qushlar, gullari qulf urib ochilib yotibdi. Ariqlarda zilol suvlar. Bog'da nuroniy Alisher Navoiy. U bir qo'li bilan hassaga tayangan. Ikkinchi qo'lida bir tovoq. Tovoqda oltinlar. Navoiyning atrofida ilm-fan, san'at va adabiyot ahillari. Go'yo Navoiy ularning ijodiy ishlaridan shod bo'lib, boshlaridan oltin sochmoqchi. Suratdan zavqlangan Navoiy bunday bayt aytadi. Naqqosh, ajab safha munaqqash kardi. Ey vaqti tu xush, ki vaqti ma xush kardi. Naqqosh, ajoyib sahifani naqshlabsan. Vaqting xush bo'lsin. Zeroki bizni xushvaqt qilding. Behzod bu suratni olib kelganda Navoiy Mavlono Fasihiddin, Sohib Doro, Mavlono Burxon va Mavlono Muhammad Badaxshoniylar bilan suhbatlashib o'tirgan ekan. Navoiy ulardan bu surat haqidagi taassurotlarini so'zlab berishni so'raydi. Shirin va hazilomuz suhbat boshlanadi. Mavlono Fasihiddin. Maqdumlar, men bu ochilgan gullarni ko'rishim bilan qo'l cho'zib, ulardan birini uzib, sallamga qo'ndirmoqchi bo'ldim. Sohibi Doro. Menda ham shunday istak bor edi. Ammo qo'l cho'zsam, daraxtdagi qushlar hurkib uchib ketmasin deb andisha qildim. Mavlono Burxon. Men mulohaza bilan qo'limni tortib, tilimni tiymoqchiman. Agar so'z qotsam, mir ranjisalar. Yuzlarini burishtirib, qoshlarini chimirsalar. Suratdagi ochiq chehralari o'zgarib ketadi. Mavlono Muhammad Badaxshiy. Ey Mavlono Burxon, agar beodoblik va gustoxlik bo'lmaganda, mirning qo'llaridagi hassani olib, sening boshingga solar edim. Navoiy suhbatni yakunlab, azizlar yaxshi so'zlar aytishdi. Agar Mavlono Burxon dag'allik qilmaganlarida, men suratda tasvirlangan tovoqdagi oltinlarni do'stlarning boshidan sochmoqchi edim, deydi va Behzodga bir ot bilan chopon inom qiladi. Suhbatdoshlariga libos kiygizadi. Har ishni ki qildi odamiy zot, tafakkur birla bildi odamiy zot.